Berkitilgan. Masjid ichidagi rasmlar berkitilgan. Ben de görebilir miyim? Fotoğraf yok, sadece namaz için. Ha, tamam. Namaz vaqtlarida masjid. Faqatgina namaz vaqtlari bo'lmagan paytida muzey olarak ko'rishlari mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Gapirsam xalaqit berib qo'yaman manzaraga dedim. Shuning uchun gapirmayotgan edim. Ayosofiya masjidi. O'tgan safar Ayosofiya masjidiga kirib, juda ham ko'p joydan ololmagan edim, chunki tezroq chiqib ketishlik harakat qilishgandi. Tezroq chiqinglar deb aytgan uchun ko'p o'tira olmagan edik. Bugun bemalol aylana olamiz, aylana olamiz. Shuning uchun nima qilay? Hozir bu tomonga men o'ta olmas ekanman. Ya'ni faqat namoz o'qish uchun o'tilar ekan. Videoga olishlik yoki rasmga olishlik mumkin emas ekan. Shuning uchun bu yo'l tomondan ko'rsataman inshaalloh. Qaysi?
Juda ham muhtasham masjid. Yana bir alohida ajratib qo'yilgan. Bu yerda taxt kiydirish marosimi bo'lgan. Qirollar, imperatorlar taxtni mana shu yerda qabul qilib olishgan. Shuning uchun alohida bir belgilangan joy bu yer. Nima uchun bu yerga gilam yoymasdan masjidda namoz o'qiladigan joy qo'yishmadi? Shunga hayronman, lekin belgilab qo'yilgan joylardan bittasi shu. Akam bilan birga kelgan edim, topolmayman akamni. Ostalarga viza qilib qo'yib qolay, keyin akamni topa olaman inshaalloh. Yo tomoni ayollar bo'limi, bu erkaklar bo'limi. Nimaga ayollar erkaklar alohida bo'lingan deyotgan bo'lsangiz, bu yerda faqat erkaklar namoz o'qishi mumkin. Bu tomonda, u tomonda faqat ayollar namoz o'qiydi, erkaklar tomonda o'qimaydi. Namoz o'qish jihatlama ajratilgan joylar. Turkiyani masjidlarida o'zi tepada ikkinchi qavatda nima bo'ladi? Masjidlar bo'ladi. Ayollar uchun bo'lingan joy bo'ladi, lekin bu yerda yoniga qilib qo'yishgan ayollar uchun ham o'zgan. Ayollar namoz o'qishyapti. Sizlarga manzur bo'ladigan video bo'lgan bo'lsa juda ham xursand bo'ldim. Duolaringizda eslab qo'yishlarini davom ettiramiz inshaalloh. Birozdan keyin jonli efirimizni tugatamiz. Shu kanalimda Ayo Sofiyani nimasi bor? Videosi bor. Kanalimdagi videolar orasida Ayo Sofiyani bir qizlab ko'rsangiz, Ayo Sofiyani tarixi qanaqangi joy ekanligi, musulmonlar uchun nima tomon, qaysi tomonlama qadrlik, xristianlar uchun qaysi tomonlama qadrli joy ekanligini hammasini tushuntirib aytib o'tganman. Alohida bitta Imon TV degan kanal bilan hamkorlikda qilgan videoyimizda montaj qilingan, ko'rsatib ham berilgan. Agar bu qanaqangi masjid ekanligini haligacha bilmaganlar, tushunmaganlar bo'lsa, shu kanalni ichidagi Ayo Sofiya masjidi haqidagi videoni, Ayo Sofiya videosini ochib ko'rib, o'z ma'lumotlarini olishlari mumkin. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursand bo'ldim. Salomat bo'linglar.